Budjetli arzon igrovой telefon istaganlar uchun Infinix Hot 30i 8 ga 128 tali, ya'ni 4+4 operativkasi bor. Ekran 90 Hz da ishlaydi, 6.6 Full HD, 18 Watt Type-C ni qo'llab-quvvatlaydi, 5000 mAh batareya va 8 yadrli igrovой prosessor qo'yilgan. Undan tashqari NFC ni ham qo'llab-quvvatlaydi. Bu narxga menimcha telefon juda ham arzon. Kimga qiziq bo'lsa, bizni adres metro Otradniy 3-4 vxod kafe Marg'ilon, ya'ni Moskva shahrida joylashgan bu adresimiz. Undan tashqari Rossiyaning hamma shaharlariga tezkor ishonchli dastlabki xizmati mavjud.